Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan yo'lga chiqyapmiz. Прямой O'zbekistonga. Oxirgi manzil, aka-ukalar, Surxondaryo. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sankt-Peterburg, Moskva shaharlaridan odam olamiz. Yuk, pochta, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Moshinlar Gentra. Ketadigan aka-ukalar, через Toshkent kiriladi. Jizzax, Samarqand, Guliston taylab o'tib ketaveramiz. Ketadigan aka-ukalar, qo'ng'iroq qilinglar. Ekranlarda nomer qoldiramiz. 26-mayga yo'lga chiqiladi. Qo'ng'iroq qilaveringlar, aka-ukalar. Hujjati yo'q aka-ukalarga yordam berib olib ketamiz yo'llarda.